Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 28-noyabr. Mashinamiz Moskvadan Toshkentga qarab nasib bo'lsa yo'l oladi. Xudo xohlasa 2,5 sutkadan keyin mashinamiz Toshkentga yetib boradi. Agar bilet kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Yesanaman hamma vatanga yetib oladi. Mana kak polojda samolyotdan kamchiligi yo'q mashinalarni mana bu yerga. Issiq suv, sovuq suv imkoniyati bor. Mana tualeti bor, televizori bor. Oldida ham televizori bor. Agar bilet kerak bo'lsa, ekrandagi raqam 965 212 98 84 ga qo'ng'iroq qilasizlar. E'tiborlaringiz